faqirni sifatligini sinab berish uchun biz sizlarga mitpisoy va oddiy haligi shag'alga suvni quyib ko'ryapsiz. Nimaga suvni quyib ko'ryapsiz degan savol. Akalar, mana shu endi primerni 20 kilo bo'lsa, suv quygandan keyin 30 kilo atrofida aynaladi. Men primerni tushuntiryapman. Balki 40 kilodir. Uni yozib qoldirasizlar. Qaranglar, sizlarga hozir 2-3 ta eksperiment qilib beramiz. Suv quyilyapti, ko'rdilaringmi? Mana bunga ham quyilyapti. Yana ham og'irlashadi, yana ham og'irlashadi. Eng qizig'i, bunaqa narsa O'zbekistonda chiqibdi. Endi akamiz, keling, bitta sinovlarni boshladik. Yaxshilab kuzatasizlar suvlarni va og'irdan chelaydi ham sizlarga ko'rsatib beramiz. Birinchi mashinasini tashlaysiz, bularni tashlaysiz, suvni tashlaysiz, bularni tepaga otib berasiz. Ketdi. Ko'taring aka. Endi eksperiment jarayonini ko'rsatamiz. Va oxirida kuvaldadan urib tashlaymiz. Shuni ham sizlarga sinab beramiz. Qaranglar, mana shu hozir 5 metr ko'tariladimi? Ko'taring. 5 metrmi bu? 5 metr ko'tarilar ekan, ashinga hisobga olib qo'yasizlar. Bo'ldimi? Ketdingmi? Aka chelaydi, paqirni tashi. Ketdi, tashoring, ha? Ha? Ketdi. Oh, sindi. Kengisi, ha? Bu haligi shag'alligi suv bilan ketdi. Ha? Ha, kengisini tashing. Bu mitpisoyli, ya'ni qumligi. Ha. Ketdi. Uu! Shampun, kengisi suv dozi, ha, tashing. Ha. Uu! Ketdi. Endi tepaga oting yaxshilik ko'zini. Balandga oting. Ey, uy dali. Tushdi. Kengisi yana bitta, ha. Ana tushdi. Endi akalar qaranglar. Endi realni bo'lsa, kuvaldada sinab beramiz. Kirib ketdi. Unay nemaga. Akalar, kuvaldasi bilan. Endi realni bo'lsin, mana. Sizlarga tepadan tashlagan jarayonlarimiz. Endi bunisi ham, mana. Ishlarini ham ko'rsatib o'tishimiz shart. Endi suv hali ham turibdi. Ko'rdilaring, realni bo'lyapti. Endi mana tepadan tashlagan paqirimiz. Bilmayman unisimi, esimdan chiqib qoldi. Akalar, keyin mana tepadan otganimiz, uni ham ko'rsatamiz. Endi u ham mayli. Ma'nunimiz, ya'ni huni ko'rib turgan Isuzilarning o'zi 9 tonna, 14 tonna yuk bilan vodiyga ketyaptilar. Ya'ni bu degani 23 tonna yuk bilan bosilgan. Bunisi va ma'nunaqalari bosilgan. Bu o'zimizni O'zbekistonni Samarqandda chiqyapti. Ko'rsatib o'tamiz. Korum Plus. Original paqirlar, oldin buni Yevropalarda, boshqa joylarda kuzatib borardim. Kimdir agar mashinalar zakaz bermoqchi bo'lsa, hop, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, Qozog'iston, Rossiya va boshqa davlatlardan olmoqchi bo'lsalar, mana to'p qilib tushsalarina bo'laveradi. Hey, segi. Suv bor aka. Xullas. Qaranglar, mana realni bo'ldi. Buni eng qizig'i, nimaga aytayotyapsiz uni? Ayadi, to'g'rilar. Ishlasalarina bo'laveradi. Endi buni o'zi aslida nimaga ko'rsatyapmiz? Sababi shu darajada yaxshi, mustahkam, garantiyali ham 10 yil garantiya berishadi. Bitta iltimos bor. Endi ataylabdan olib to'yi quruq holatda qo'yib qo'ymasalar ham bo'ldi. Endi yana bu narsa, lekin o'ziga yaxshi saqlab, yaxshi ishlataman desiz, 10 yil garantiya berishar ekan. Lekin ulgurji olaman deganlarimiz, yo bo'lsam ko'pgina olib sotaman degan biznesmen akalarimizga biznes, ya'ni pulsiz biznes qilaman desangiz, shu ham bo'laveradi. Akalar, endi bir qator sizlarga ichki zavod ko'rsatib o'tamiz, kelaverasiz. Mana ichki zavodda bularda asosiy har xil turdagi qoliplar. Eng qiziq tarafi, hozir rosa trendga chiqqan biznes. Kim biladi? Pauzani yozib, mana shunda kommentariy yozib qoldiringlar. Hozir bildilaring, plitkalar chiqdi, ya'ni pokli plitkalar chiqdi, ya'ni burchatkalar, fasadlarga. Mana shuni qolipi mana shu akalarimizda ekan. Hamma shetdan olib ketar ekan. Mana sizlarga yana bitta sekret. Akalar, buni to'g'risi akalarimiz o'zlari o'rgatib berishar ekan. Fasadning siding bo'lar ekan. To'g'ri aytyapmanmi? Yana qaytarib ko'raman. Fasadning siding. Adashayotgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Ustasini oqtarib yurmas ekan sizlar. Akalarimiz qanchadir qolib olsalaring, aytishadi, o'zlarining shartlari bor. O'sha qolibni olsalaring, sizlar saqqani bosasizlar. Realni qatdan nima olish kerak, shulargacha kerak bo'lsa aytib beramiz, deyapti. Akalar, olib ishni qilinglar. Mazza-ku, bunaqa imkoniyatlar tug'ilmaydi. Xo'p, to'g'risini aytsam, men o'zimga yoqib ketyapti. Sababi bu
endi trendga chiqdi. Endi uchayotgan biznes, hali tushayotgan biznes emas. Uchib endi uchyapti bu. Hali bu kami 3-4 yil, 5 yil, 6 yil ta'nimcha rekka chiqsa kerak. Shuning uchun boshlanglar, bosinglar gazini. Yolg'on bo'lsa bir 50 dollar atrofida topasiz mana shu biznesdan. Endi realniysa bir 100 dollar atrofida topasiz. Faqat ustasiga qo'liga 500 dollarmi, 100 dollarmi berib rozi qilib bitta sekretini o'rganib olsa, ya'ni bo'ldi. Xullas, va bundan tashqari bularda har xil burchatka qoliblari bor, har xil turlari bor ekan. Akalar, endi mana skeletga ham kelamiz. Skelet ko'rib turibsizlar, juda ham katta. Xohlagan abyonlaringda bor. Mana paqirlarni mana qancha turi kerak. Akalar, mana xohlaganlaringcha va ba'zi qoliblar tepalarda, pastlarda xullas ashincha ko'p. Endi bitta savol bo'lishi mumkin-da. Ko'pchilik o'ylab qolishi mumkin. Ya bular o biror joydan olib kelib skelet qilib olishgan deganlarga, heterlar bor, heterlarga. Endi zavodda ham ko'rsatib o'tiraveramiz. Sababi akalarimizdan ruxsatni olganmiz. Qoliblarni qaranglar, mana har xil turdagi qoliblar bor. Sizga kirsalaring, mana shu joyda zavod bo'ladi. Mana qaranglar, seriyalari. Seriyalarni ko'rsatamiz. Mana. Men buni nosni o'ylardim. Aslida nos emas ekan. Mana. Yaqinroqdan ko'rsataylik seriyalari. Qaranglar, qancha zarur. Akalar, mana shu zavodda har xil turdagi qoliblar ishlab chiqariladi. Mana yangisi. Uf, mana issiqqina ekan. Bu nimaning qolibi bilmayman lekin. Kommentariyada yozib qoldirasizlar. Ustalar bormi? Bu mana upakovka bo'lar ekan jarayoni. Hozir upakovka qilsak-ku. Bo'ldi, zo'r mana. Xohlaganingizcha upakovka qilib, ulgurji narxda, ya'ni zavodda o'zidan premium olsangiz bo'ladi. Albatta bitta iltimos bor. Gazini bosdan ko'rdim desalaring, sizga to'liqroq tushuntirib berishadi. Mana akamizdan qolibni ishlab chiqaryapti. Assalomu alaykum, xo'sh tog'a. Yaxshimisiz? Charchamasdan. Qoliblar chiqyaptimi? Uh, qaynoqqina ekan. Ushlashlicha qiyin ekan. Ha, qaynoqqina. Bu nimaning qolibi bu? Bu kubikchada. Ha, yangi chiqqan burchatka. Yangi burchat, hammasiga to'r keladi. Qaysi chu razbiga to'rga qo'yaveradi. Ha, ha. Bu naqshlarni qaranglar, mana naqshliklari. Xullas, adashmasam 1000 dan ortiq turi bor aslida. Xullas, bularda 1000 dan ortiq turi bor, mana reallik ko'rsatyapmiz. Qoshdag'a uzr, tez o'ta qildim jichcha. Xohlagan stillar va mana yoqda mana har xil turlar. Keling, jichcha ko'rsatib qo'yaveraylik. Realni bo'lsa. Mana bu yoqlarda ham ishlashyapti mana akalarimiz. Assalomu alaykum, xolmi? Charchamasdan. Mana bu taraflarda ham mana ish bo'lyapti. Xolmilar, charchamayapsizlarmi akalar? Akalar, xullas, realni zavodda o'zidan sizlarga promo video qilib berdim. Mana yoqam kelat ekan. Oho. Xullas, akalar, pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib, gazini bosdan oldin desalaring, unaqa har xil turdagi bu nimani qolibi bilmayman. Lekin bor ekan. To'g'rimi aka? Xullas akalar, lyubov qolib bor ekan. Xullas, aloqaga chiqsalaring, o'zlari to'liq tushuntirib berishadi sizlarga. Ulgurji narxda, yo'q bo'lsam, dokumentalni, hattoki Amerika, butun O'zbekiston bo'yi bas, butun dunyo bo'yi ham dastaka qilishavorar ekan. Yana qaytaraman, butun dunyoga dastaka qilishavorar ekan. O'zbek zavodini tushunadigan akalarimiz, pastdagi raqamga Telegram, Imo, WhatsApp, endi qanaqadir ijtimoiy tarmoqlar bo'lsa, chiqsalaring o'zlari javob berishadi. Akalarimiz o'zlari to'lovchisizlar 100% tushuntirib berishadi. Albatta bitta iltimos qilardi. Gazini bosdan oldim desang xursand bo'lardi. Sababi bizni jicha bo'lsa ham shu akalarimizga foydamiz tegganda xursand bo'lardi. Kommentariyada yozib qoldiringlar. Mana shunaqa biznesdan qancha foyda qilsa bo'ladi? Ustalar bormi, yo'qmi? Shu joyda ustalar bitta o'zingizni ko'rsatib olinglar. Ketdik, rahmat hammaga.